Birovlarni yomon ko'rishingiz ularni masjiddan to'sishga olib kelmasin. Ya'ni shaxsiy adovatni ibodatga aralashtirmang. Shunaqa holat bor. Birovdan g'ash kelib qolgan, bir ikki joyda yaxshi hurmat qilmagan bo'lsa, masalan, bo'ldi. Shunga endi shaxsiy adovat qiladi-da Allohning yo'lidan uni qaytaradi. Bir yaxshi ishdan qaytaradi. Ommaviy huquqdan qaytaradi. Bu narsalar adolatsizlik. Va ta'awanu alal birri va taqva. Yaxshilik va taqvoda bir-biringlarga ko'maklashinglar. Musulmon ummatining shiori mana shunaqa bo'lishi kerak. Yaxshi ishmi? Ko'maklashing. Yaxshi ish, ma'ruf ish, taqvoga doir, dinga doir, ilmga doir ish ko'maklashing. وَلَا تَعَوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ Lekin günah ve düşmançilikte birbirinizge yardım vermeyin. Birbirinizge kömek vermeyin. Kömek maddi buluş mümkün, manevi buluş mümkün, söz bilen buluş mümkün, fiil bilen buluş mümkün. Karayın sizge şuna kıptı mı? Bunda kıptaşın. Bunda kıptaşın. Düşmanlikke yardım veriyemiz. Günahke yardım veriyemiz. Odamlar gunoh qilishiga imkoniyatni kengaytiryapsiz, gunohga yordam beryapsiz. Tepa-teng sherik bo'lasiz. Mu'min musulmon inson gunohni ko'rgan joyda imkon qadar qaytaradi, uni yo'qotadi. Lo aqal qalbi bilan unga ters bo'ladi. Zaiymonning eng zaifi mana shu bo'ladi. Agar qalbda ham Alloh harom qilgan narsaga norozilik qolmasa, unda deganlar qalbda zarracha ham iymon qolmabdi deganlar. Hadisda kelgan. Va ma waraa zalika habbatu khardalin min al-iman. Agar qalbda ham munkarga nisbatan norozilik qolmasa, uning iyog'ida xardalning urug'icha ham iymon qolmabdi. Demak, mana bu narsani biz nihoyatda yaxshi bilishimiz kerak. Dünyanın nargi burchagida bir günah iş bo'lyapti, yomon iş bo'lyapti. Qalbingiz norozi bo'lsin shunga. Shuning uchun hozirgi kunda fahsh, buzuqlik mana internetda tarqagan. Mana bu narsani tarqatish, uni qo'llab-quvvatlash, unga berilish bu iymonga nihoyatda xatar bu. Chunki bu Alloh harom qilgan narsa. Bundan saqlanish kerak, bundan ehtiyot bo'lish kerak.